Do'stlar, assalomu alaykum. Hozir mana yangi uzum tovarlar sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Arzon savdo kanaliga xush kelibsiz. Kanalimiz yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang do'stlar. Bizning kanalda Farg'ona viloyati Qo'qon shahridan arzon tovarlar sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Tepalarda mana futbolka shortilar ham turibdi. Endi futbolka shortilarda o'z sezoni o'tib qoldi. Hozir mana shu yangi uzumlar o'zi bugun chiqibdi. Yoshi do'stlar, endi buni yoshi shu 3-4 yoshga tushadi mana shularning yoshi, mana shular hammasi materiali polyester. Mana narsalarni misol obunachilarimizga sotganmiz, o'zlar bilishadi materiali qanaqaligini. O'zim o'g'ilchamga mana shu yulduzchalikdan kiydirganman, mana shu zo'r chotka narsalar. Bu ham xuddi shuni materialidan, faqat shu polyester materialidan juda zo'r narsalar. Razmerlar do'stlar, mana ular menimcha 4-5 yoshlarga tushadi. Mana ularimiz 3-4 yoshlarga tushadi bular. Mana ularimiz razmerli 3 yosh, 4 yosh, 5 yoshgacha shunaqangi tushadi. Palestar zo'r, fasonlari ham zo'r mana. Do'stlar, Telegram guruhiga obuna bo'lamiz, zakazlar bera olamiz, aytgan joylarga chiqarib beramiz. 12 ta bo'ladi-ku. Rasvetkasini ko'ryapsizlar, narxi 50 ming so'mdan mana shular bo'lyapti. Palestar birinchi sotilishi chotgan narsa. Bularimiz mana shular hammasi 31 ming so'mdan mana shular hammasi. 31 ming so'mga 50 ming so'mdan mana shular. Zakazlar bera olasizlar, hamma joygacha stavka bor, yetkazib beriladi. Futbolka shortilar narxini aytmadik. Narxi kimga qiziq bo'lsa, Telegram guruhimizda adminlarimiz o'sha xillarga yozsalaring chiqarib beriladi. Olganlar mana ularda o'sha pachka-pachka olinadi, bularni ham. Pachkada zakazni bera olasizlar. Bemalol 12 ta bo'ladi-ku, chiqarib beriladi. Barchaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Endi hozir buning yangi boshqa videolar qo'shib ketamiz. Zakazlarni bera olasizlar keyin bemalol. Do'stlar, mana endi keyingilarni ko'rsatyapmiz. Hozir 5 tali naborlar, narxi mana super. Navarajdonka ichida pampeslari bilan. Xo'sh, 1-ta, 2-ta, 3-ta, 4-ta mana u bodik. Ularni ketgan bu 5-ta mana shu bilan mana. Tepa past doyka 6 tali ekan ham. 1 2 Xo'sh, 3-ta, 4-ta, 5-ta ekan. 3-taga 2-ta, 5-ta ekan. 5 tali naborlar mana. Buni rasvetkasi juda ko'p, narxi ham juda hamyon bo'l, juda zo'r narsa. Sotgani ham qiynalmaysizlar, xudo xolasa. Mana mana shular hammasi standart 17 ming so'mdan bemalol olaverasizlar. Razmeri, rasvetkalari bor har xil, razmer bo'lmaydi, rasvetka hammasidan bor. Mana o'g'illarga, qizlarga aralashdan bo'ladi bemalol, ko'rib bemalol zakazni bera olasizlar mana. Mana shu 5 talik nabor, mana sariq tanoqroq ko'rinadi, shuni sarig'ini ko'rsataylik. Sarig'i juda zo'r. Buni ko'ryapsizlar. Sifatlari, ishlari zo'r. Atiga 17 ming so'mdan bemalol xarid qilishlaring mumkin. Aytgan joylarga chiqarib beriladi. 12 ta bo'ladi-ku. Ekranni qirg'og'ida nomer, bemalol zakazni bera olasizlar. Mana shu narsalar hammasi bir xil narxda. Bo'lmasam do'stlar, kanalni qo'llaveramiz, bitta like bosib, kommentariya yozib, kimga kerak bo'lsa tanishlaringizga jo'natib yuborasizlar. Optimnoqlarda mana Navarojdan kelardi. 17 ming so'mdan xarid qilishlaring mumkin. Do'stlar, barchaga rahmat, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Xo'sh, do'stlar, endi mana qangi bodichamiz bor. Narx 8 ming so'm. Bitta paypoqda puli. Xabar. Zo'r narsada mana. 8 ming so'm. Bitta pachkada misol 5 tali bo'ladi mana shu. Bemalol olasizlar rasvetka. 5 ta rasvetka bo'ladi. Qizchalarga, o'g'illarga hammasidan bor. Bularni yangi uzunlari ham chiqadi hali. Keyin ko'rib bemalol zakaz bera olasizlar yana. Endi hozirga shular o'zi ketadigan narsa. Chunki materiali yaxshi, baquvvat materialdan. Zakazlar bera olasizlar, hamma joyga viloyatlarga bor dastlabki yetkazib beriladi do'stlar. Barchaga rahmat, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Yangiliklar kuzatib boraverasizlar, kanalni qo'llab, shop qilmanglar do'stlar. Like bepul bosib boraveramiz, like layamasdan.